Это что? Это Нума. Yellow. Это? Это тоже Нума, Мими. Это green? Да, это green. Asyalı mı? Çuvanı mı? Onu bir kitap koyamam değil mi? Çünkü bitti oturuştu. 5-6 yapı taşı vardı o şenge. Her konu hiç olmazsa uçtu uçtu. İkide ikide bir ama. Bunu koy verirse hamasını bitti yapı koyar Mimi. İkide yegin hap Mimi. İkide. Ana açtım. Keçi? Da, keçiyi verme fakat, özün ye. Nima yesa keçilarga miyavlarga berib yuboradi Mimi. Bu Milananiki? Нет, не хочу. Хочешь сосиска? Да, ням-ми, ням-ми. Bittasini tugatdi-da Mimi, endi yana yangi zakaz qildik. Chunki tez-tez yeb qo'yibdi. Eng yaxshi ko'rgani bunisi. Bunisi sal yalpizli bo'lgani uchun kamroq edi, lekin mana bunisini juda ham yaxshi ko'radi Mimi. Nega tak nega Mimi? Nemi? Bo'ldi mana, mana shu bittani yesam bo'ldi, qolganini olib qo'yaman. Abush, ertaga. Ertaga yeymiz Mimi. Miau. Mana shunaqa de mana, olib qo'yaman shu uchun. Bo'ldi Abush. Ertaga yeymiz qolganini, okey? Bitta nima uchun shuncha baqirasanmi, Mimi? Так нельзя, Мими. А ты та. А ты та. Окей, окей, окей. Ща. Боли джонлари леге. Шуны коберсейлі. Барбір фойдали чем. Магазин дегену. Harxil marmelad, harxil foydasiz shirinliklarni, shokoladlarni baribir yeyishadi. Mimi, bo'ldi, juda ko'p yeyvording. Nelzya, уже buncha ko'p yeyish. Bo'ldi, yop, abush. Qopga. Give me. Give. Ana tilini mana shunaqa chiqaryapti menga, qaranglar. Qiz uje katta qiz bo'lib ketgan. Hamma narsani biladi.